Buyoqqa qarasang, motivator, buyoqqa qarasang, motivator. Kimdir bu yoqda bir narsalar o'ynab yurgan, botqoqqa botib. Bir narsaga besh ketaman, to'g'risi, Toshkent shahrida halol mehnat qilib, necha yildan beri ishlayvergan odamlarga havasim keladi. И ularning ichidan o'tayotgan tuyg'uni o'zim ham his qilib ko'rganman. Necha oy, necha yillab ishlab, Toshkent, masalan, Mang'it bilan bir odim bo'lsa ham, shu oilam, bola chaqam deb bir tuyg'uni men ham his qilib ko'rganmanda. Hamma narsa yodimdan chiqib ketadi shu kunida mana. Ha. Kimdir avtobusda, kimdir mashinada shu стоянка ga kelib ketadi. Qiynalganlari, hamma narsa yodidan chiqib ketadida. Toshkentda ishlab yurgan akalar, sizlar halol mehnat qilib yuribsizlar, Alloh sizlar bilan, to'g'risi. Gap yo'q, akalar. Oilangiz bag'rina har doim o'ynab kulib, sog' salomat qaytqaysiz. Omad hammaga.